من هند اسلام دو کتام از مین جایم و ازم جایم یه اسلام جان خلی سن دوستم یخشم سن تیمور بگونی میخمان منو آچخ چسی گیب لشو مسی بومیده ای؟ اسلام؟ ها از خیر دایم آچخ چسی گیب لشم از بگونی اینده قلقه بولار کن یو من بگونی میخمان باشقه چه ده؟ جده جدی بر سوزلار اوتکر نگاهلار ای بیتی یپ منه کچلی ایجاد کار نگاهلار حق ده گپر یپسن اکتریس همه یاقم دایمه یاقه تیمور خاصو روز این بلو آلسن بگون باشقه چه بولده منه شو مرکز ده آچخ چسی گپ لشمز صحبت باطل قلمز پاتی خسی اینو بولد پاتی من خیران من خواتر اسلام جان سیره یادتر و خانه باشده اینچه با بولانا سینگی حاصل بوسه بولده نمی سالان مشمدیک یه سلامش کرده ایدی السلام علیکم امچی شب کیس کورساتونین اشدی اخلاص مدلره السلام علیکم عزیز جورتاشلر ملی تیلی کنال ده امچی شب کیس نین نبتگی سانه ینه افیرده توب قدار باشقه چه بولده دیمک بزدین بگونی میخمانمز یاش بولشه که قرمستن عجایب مره لرن زبط ایتکن عجایب تیلی باشلوچه تیلی جورنالیست امور خان اومره Assalomu alaykum. Keling, qo'rqmang, yeb qo'ymaymiz. Ochig'ini aytsaman, juda ham qo'rqib keldim bu ko'rsatuvlarga. Hattoki kechigunda taklif qilishganida oxirgi paytda MTV Kids'da kiyotgan mehmonlarni qattiq qiynashayotgan ekan, juda bir ayovsiz tanqid qilishayotgan ekan degan fikrlar eshitdim. Kim aytdi mana shuni aytingiz? Butun o'zbek shou biznesi sizlar haqingizda gapiryapti va juda ham kuchli teleboshlovchilar MTV Kids'da faoliyat yuritishini bilishyapti. Bu bilan masalan tabriklayman. Baribir bitta bo'lish kerak-da zo'rida. Albatta, bitta bo'lish kerak. Demak, ko'rsatuv boshda kelishimiz kerak. Aha. Savollarimizga, hazillarimizga xafa bo'lish yo'q. Hazillar o'rinli bo'lish kerak va eng asosiysi kelgan mehmonni eng aqlli odamlargina hazil qila oladi. Va buni siz uddalayapsiz, faqatgina dilozorlik bo'lmaydi degan umiddaman. Kelishdi, kelishdi. Bo'ldi, yo'q. Marhaba, joyingizga keling, biz esa boshladik. Marhamat, ketdik. Yana bir bor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz, Amir. Katta rahmat taklif qilganingiz uchun, ochig'ini aytaman, bu dastur Markaziy studiya bilan raqobatlashgan loyiha. Shunday ekan, hurmat qilamiz, tomosha qilamiz va har doim tomoshabinlaringiz soni ko'p bo'lishini tilagan bo'lardim. Sizlar muxlisimiz, muxlis. Ko'rdingizmi, sizni ko'rib lakillab qoladigan bo'llar bu. Muxlisimizsiz. Siz bizning muxlisi. Biz sizning muxlisingizmiz. Ana, ana, ko'rdingizmi, albatta bu hazil boshlanishidan hazillashib oldik endi. Yo'q, o'tgan yili noyabr oyida taklif qilganmiz. Nimaga bahorda keldik bu yil? Fursat endi ekan, lekin ochig'i mana shu yerda o'tirishni, Islombek siz bilan suhbatlashishni, siz bilan gaplashishni, ayniqsa jonli ijro kuylaydigan mana shu ijodkorlar bilan ko'rishni juda ham xohlardim. Eng avvalo taklif qilganingiz uchun rahmat. Bilmadim, ishlar ko'p. Sizda ham, bizda ham, lekin kelgunimcha o'sha payt agar kelganimda bu darajada qo'rquv bilan, hayajon bilan kelmagan bo'lardim. Jonli efirlarda ham, deputatlar bilan suhbatlashganimda ham, hattoki vazirlar bilan gaplashganimda ham, men shunday siz bilan hayajonlangandagi hayajonlamaganman, to'g'risi. Chunki sizlar shu darajada, nima desa bo'ladi, yuksak bir darajani egalladingizki, Albatta salovatingiz bosyapti Islomjon. Rahmat, rahmat, rahmat. Endi mana kreslomizda ham o'zining xususiyati bor. Aha. Bizdan so'ramasdan turib keta olmaysiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Bo'ldi, demak, choyni olib chiqinglar. Choyni olib chiqing. Marhamat. E? Choy joyida turibdi. Choy-choyida turibdi. Choy joyida turibdi. E, uzr, uzr, uzr. Mana bu, mana bu. MTV Show Kids'ni maxsus siz uchun tayyorlangan choyi. Buni o'zining xususiyatlari bor, mana. To'ppa to'g'ri. Buni ichsangiz bolalikka qaytasiz va yolg'on gapirmaysiz. Kayfiyatingizni ko'taradi yana bittasi. Ochig'i ichida bor ekan. Men yo'q bo'lsa kerak deb o'ylardim. Gap bo'lishi mumkin emas. Ko'p loyihalarda ichi bo'm-bo'sh bo'ladi.
Nima ichib qo'yishadi. Lekin bu yerda haqiqiysi MTV Kids gap bo'lishi mumkin. Tadbirkor. Mana endi savollarga o'tsak bo'ladi. Tadbirkor. Siz yosh bo'lishingizga qaramasdan juda katta yutuqlarga ega chiqqansiz. Endi sizni ota-onangiz bolaligingizdan tayyorlab kelishganmi yoki o'zingiz istaganmisiz mana shunday jurnalist bo'lishni? O'zi Amirxon Umarovning bolaligi qanday bo'lgan? Qayerlarda o'tgan? Shu haqida gap. Bolaligi sizlarga o'xshab bolalarcha o'tmagan, mana shunaqa televideniyada o'tgan. Chunki bu hamma nima desa bo'ladi, iste'dod deymizmi bilmadim. Bu oyimdan o'tgan. Oyim juda ham taniqli rejissyor, Shahnoza Nabijonova. Men kichkinaligimda, deylik, bolalar bog'chasiga borganimda, oyim ertalab shanba kunlari bog'cha bo'lmaydi-ku. O'zbekiston teleradio kompaniyasiga borardi, jonli efirda axborot dasturi jonli efirda ketayotganda, men o'sha chekkada hech kimga xalaqit qilmay o'tirardim. Tomosha qilib o'rganib. O'sha paytda u yuqqan ekanda ularga ketganda. Yaxshi. Mana endi Amirxon aka, men bolaligimda uchuvchi bo'lishni orzu qilganman. Har bir bolani bolaligida orzusi bo'ladi, bilasiz. Aynan kichkinagina Amirxonning orzusi qanaqa bo'lgan? Bolaligimda buvim prokuror bo'lishimni xohlaganlar. Prokuror. O'zim esa mana shu rejissyor, ommaviy rejissuraga qiziqqanman. Juda ko'plab o'sha ijodkorlarni boshqarishni, tomoshabinlarga yoqadigan bir ijodiy namoyishlarni qilishni xohlardim. Undan keyin boshlovchi bo'lib ketdim, lekin hozirgi kunda prodyuser sifatida faoliyat yuritaman va yoqyapti. Yaxshi. Sizni deyarli barcha muxlislaringiz hayotdagi xarakteringizga qiziqishar ekan. Masalan, men kulaman. Kulasan, kulasan. Mana Islom og'ir bosiq, ba'zida ko'p kuladi. Kulasan. Endi sizniki qanaqa? Jiddiy joylarda jiddiy. Ko'ngilochar manzillarda ko'ngilochar yaxshi kayfiyatda. Jahl qilish kerak bo'lgan joylarda o'rni bilan. Chunki masalan men 3 formatda dastur olib boraman. Demak, bu informatsion dastur, markaziy studiya. U yerda biroz o'sha xabarlarni jiddiy yetkazish kerak. Ikkinchisi Musqaymoq pati, u yerda biroz kayfiyat bob. Uchinchisi bu ochiqchasi gaplashamiz. U yerda o'sha auraga to'g'ri kelish kerak. Endi hozir qanaqasiz? Hozir shu yerda. Bugun men sevimli ijodkorlarim davrasidaman. Biroz hayajonlanyapman. Hayajonlanmay o'tib ketadi. Ochiq aytaman, men bir narsa aytmoqchiman. Men bolaligimdan bolalar dasturida ishlaganman. 12 yillik bolalar dasturida tajribam bor. Ya'ni yangi avlod ko'rsatuvida boshlovchi qilganman. Hozirgi paytda esa bolalar dasturi muallifi rejissyorman. Bu jiddiy bolalar dasturi. U yerda 200 ta bola bilan ishlayman va bundan tashqari UNICEF bolalar jamg'armasining faol a'zosiman. Bolalar psixologiyasini juda ham yaxshi bilaman va agarda ota-onalar bolalar bilan kelishmovchilikda qandaydir muammolar yuzaga kelsa, ularga yaxshi bir seminar, master-klass o'tishim mumkin. Siz odammisiz? Yo'q. Yo'q, qoyil. Terminatorlar miyani ishlash qara. Ha? Kechqurun uxlaysizmi? Soat 3dan 7gacha 4 soat uxlayman. Qarsay charilik. Yaxshi. Endi menda bir ma'lumot bor, Temur. Mana shu syomka jarayonlari kelishlaridan oldin Amirxon akam endi salonga borar ekanlar. Voy-voy. Senga o'xshab salonga borar ekanlar. Va umuman laksib turmas ekanlar. Buni sababi nima? Nega qo'rqasizmi ko'zingizga kirib ketishdan? Yo'q, undan qo'rqmayman. Shunchaki ochiqni aytaman, bundan 3-4 yil ilgari televideniyega o'sha boshlovchilik markaz studiyada boshlovchilikni boshlaganimda sochim juda ham qalin edi. Hozir siqilganimdanmi yoki o'sha balki ko'p laksib ilgandanmi sochim to'kilyapti, sigreklashib ketyapti. Sizlarga maslahat beraman mana. Sepmaslikni va bu yer kelishdan oldin men 4-chi maktabga bordim. Bu Toshkent viloyatidagi maktab, bu yerda ijodiy uchrashuv bo'ldi. 500 ta maktab o'quvchilari bilan suhbatlashdik biz. Salondan kelmayapman demoqchiman. Yaxshi, bir ko'rasiz ham salonga bormabdilar. Sizni deputatlik lavozimiga taklif qilishgan, lekin siz rad javobini bergansiz. Nega? Hozir hamma deputat bo'lib ketyapti-ku. Fikringizga qo'shilaman. Deputatlikka bitta emas, ikkita partiya taklif qildi. Shunaqa zo'r chiroyli takliflar berishdi. Lekin menga bu narsa yoqqani yo'q. Chunki bu sohani yaxshilab tushunganimdan keyin men qonunlar ijodkori, ya'ni senator bo'lishni xohlayapman. Agarda imkoni bo'lsa, masalan, mana hozir tengdoshlarimdan biri eng yosh senator bo'ldi.
balki nasib qilsa mana shu qonun ijodkorlari safida bo'lishni juda ham xohlagan bo'lardim. Yana bitta qiyinchilik qo'shilar ekanda sizga. Qo'ying. Chidasalar bo'ldi. Endi mana muxlislaringizga, ijoddan tashqari bo'lgan insonlarga bir munosabatingiz qanday? Ko'plar aytishdi, endi yulduz bo'lib ketgan deyishdi, o'zgargan deyishdi. Men deyarli maqtanchoqlik bo'lmasin, fan klubim bor. Amirxonov fan klubi har hafta meni sovg'alar bilan xursand qilishadi. Agar ular meni ko'rishayotgan bo'lsa, katta rahmat. Eng zo'r fan klub. Har hafta ko'rishaman. Bir haftada, demak, tasvirga olish jarayonlariga deyarli hammasiga taklif qilaman. Masalan, Muzqaymoq Patsi, ochiqchasiga gaplashamiz. Tomoshabinlar qatorida har doim fan klubim bo'ladi. Maqtanish bo'lmasin, bizda ham fan klub bor. Ota-onamiz har kuni kiyim oberadi. Har kuni. Rahmat oy, rahmat. Mana bizda fan klub bor. Amirxon aka, nima gaplar? Nima gaplar Amirxon aka endi? Gaplar ko'p. Yaxshimisiz? Tushundim bu gapni. Tushunib qoldim. Muammo yo'qmi? Yo'q, maktabda o'qituvchilar bilan bog'liq yoki bo'lmasam maktab oshxonasida, kundaligingizda, kutubxonada, maktab yo'lagida, sport zalda, aktiv zalda agar muammo bo'lsa, bo'ldi gap. Ochiqchasiga gaplashib hal qilamiz. Yo, bizda hammasi zo'r. Bizda maktabda hammasi zo'r. O'zi sizga savolda, baqirishni qayerdan o'rgangansiz? Baqirolmaymi? Chiroyli baqirasiz. Muxlislardan kelgansiz. Musqaymo patida. Ochiqchasiga gaplashamizda ham. Bo'ldi, stop dedilar-ku. Ochig'ini aytaman. Xo'sh. Muzqaymoq patsida tomoshabin juda ham ko'p bo'ladi. Ayrim manzillarda 50 mingga yaqin tomoshabinni biz bir joyga yig'a oldik. 50 mingta. Istiqlol san'at saroyida 4 mingta joy bor. Tushunyapsizmi? 50 mingta tomoshabinga qandaydir o'sha baland ovozda gapirsam eshitishadi deb o'ylab qolaman. Odamlar ko'p bo'lsa boshqarish oson emas. Tomoqqa ta'sir qilmaydimi keyin ertaga? Yo'q, lekin men ochig'ini aytaman, baland ovozda gapirayotganga o'xshamayman. Bilmasa kerak, sezilmaydi. Mana Amirxon aka endi mana hayotda biz bilan mana shunday gaplashyapsiz, to'g'rimi? Endi aytishlarchi, kamerani oldi, efirda o'zingizdan yasab olar ekansiz. Bu yasab olish emas. Mana eshiting, mana eshiting. Keldi. Shu joyga kelib qoldi. O'xshasa o'xshamadi deysiz. Marhamat. Mana shu mavzu o'zini yechimini topdimi? Zo'rku bu xarizmatichnost. Boshida mana televizorda shunaqa boshlovchilik qilganimda sal oborishingni o'zgartirishing kerak deyishardi. Mani boshlovchilik qilishimga hamma-hammasiga qanaqadir qarshiliklar bo'lardi. Majlis bo'lardi. 50 ta majlisda ijodiy jamoa o'tursa, faqat meni muhokama qilishardi. Men majlisdan keyin siqilib qolardim, nahotki derdim. Lekin men o'zimni boshlovchilik yo'nalishimni o'zgartirganim yo'q va o'z yo'nalishimga sodiq qoldim. Bu xarizmatichnost. Bu e'tiborni to'g'ri torta olish. Bu tomoshabinga kamera qarshisida sizni ko'rayotganingizga qanaqadir yoqishga harakat qilish deyish mumkin, yoki bo'lmasa boshqalardan ajratib turish mumkin. Lekin oxirgi paytlar ko'p hazil jamoalar, ya'ni Bravo, yana sizlarning telekanalda Garaj loyihasida, yana KVN, Qunoqlar va Zukonlar jamoasi meni taqlid qilyapti. Yanada bo'rttirib, menga ochig'i bu juda ham yoqyapti. Orzu qilardim bir paytlar o'sha Mirzo teatrimi yoki Obid teatrimi qandaydir meni taqlid qilishlarini. Hozir maqsadimga erishdim, orzuimga erishdim, meni taqlid qilishlari ayniqsa sizniki hozir juda ham o'xshadi. Ko'rdingmi, mana menda talant bor degani bu. Hozir endi. Mana muxlislaringizdan yana savol kelib tushdi. Jurnalist bo'lish uchun qaysi fanlarni yaxshi bilish kerak? Jurnalist bo'lish uchun xo'sh hamma kasbni yaxshi bilish kerak, chunki siz har bir yo'nalishda qandaydir bir reportaj yoki loyiha tayyorlashingiz mumkin. Lekin bitta aforizm bor. Har narsani o'qish yaramaydi. Dilda tug'ilgan savolga javob bera oladigan kitobnigina o'qish lozim. Sizga qaysidir kitob bo'lyaptimi? Albatta, shuni topishingiz, o'qishingiz, o'rganishingiz shart. Shunday. Oltin kabutarda nohaqliklar haqida gapirsang. Nohaqliklar? Endi ko'rdik, sovg'asini ham olmasdan ketvordingiz. Asabiylashib, hammaning yonida. Ochig'ini aytaman, o'shanda sovg'a berishayotganini bilmagan ekanman. Xo'p. Oxirida chiqdingiz o'zi. Ichida jon, ustida baqlajon. Bo'lishi mumkin. Ochig'i meni uyimda yana maqtanish bo'lmasin, shunchaki motivatsiya uchun aytayapman. Hamma maqtov yorliqlarim, birinchi o'rin, nima uchun endi ana shular safiga 3-chi o'rin degan faxriy yorliq qo'shilish kerak. Shuning uchun balki olmagan bo'lishim mumkin. Bu lekin yaxshi tavsiya emas, bunday qilish kerak emas. Bu noto'g'ri qilgan harakatim. To'ppa-to'g'ri. O'zlar shuni yetibdilar, unisiga bo'ldi, ishondik. Mana endi sahnamizga
bir ajoyib, latofatli qizimizni taklif etamiz, jajji boshlovchimiz. Sizni juda qiynaydi lekin. Ehtiyot bo'lib o'tiring. Marhamat, studiyamizga Zarmina xonimni taklif qilamiz. Assalomu alaykum, Amirxon aka. Kayfiyatingiz yaxshimi? Bu qiz ismi kim? Shahina. Shahina va Zarnigor. Tanishganmiz. Zarnigor emas, Zarmina. Studiyamizga xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Men sizga savollar tayyorlab kelganman. Men esa javob berishga tayyorlanib keldim. Tayyormisiz? Tayyorman. Unda boshladim. Marhamat. Birinchi savol. Sizga qizlar bu yeyinimcha yoqimtoy deb aytishganmi? Shuncha yoqimtoysiz? Hmm? Menga hattoki bir gap aytaymi? Bitta qiz kelganda men aytganki, "Men sizni yaxshi ko'raman" degan. Shunda shunaqa uyalib ketdim. Aytishgan, ijtimoiy tarmoqlarda, izohlarda aytishgan. Biz ham aytibdi, bizga ham. Sizlarga nima deb javob bergansiz? Siz mendan ko'ra ko'proq yoqimtoy ekansiz deganman. Oy, hay. Keyin siz o'zingizni 30 yildan keyin qanday tasavvur qilasiz? 30 yildan keyin men o'zimni katta, mana shu milliy telekanal juda katta ekan-a. Necha qavatli? 6. 6 qavatli bo'lsa men 20 qavatli katta korporatsiyaning prezidenti bo'lishni juda ham xohlayman. Voy. Voy, endi xohlasa. Ko'p nimadan asabingiz buziladi? Asabim? Meni oldimga juda ko'pchilik qandaydir muammolarni hal qilish uchun keladi. Ana shu muammoni hal qila olmasam asabiylashaman. Lekin asabiylashish yaxshi emas. Har doim chuqur-chuqur nafas olib, yaxshi ovqatlanib, yaxshi uxlash kerak. Klip yoki kinoda rol o'ynashni xohlarmidingiz? Klip, kino va seriallarga meni hozir taklif qilishyapti, lekin meni aktyorlik mahoratim uncha yaxshi emas. Ammo lekin biroq bitta-ikkita rejissyorlarni juda ham hurmat qilaman. Ana shu rejissyorlarni agarda menga taklif qilishsa, o'ylamasdan rozi bo'lgan bo'lardim. Bugungacha nechta kitob o'qigansiz? Bugungacha yaxshilab o'qigan kitoblarim 2 yoki 3 ta. Dale Carnegie, ikkitasini, undan tashqari Oasis Karni, undan tashqari Ufq romanini. Ufq romanini hammaga o'qishni tavsiya qilaman. Sayyid Ahmad. Bir kunda oilangizga qancha vaqt ajratasiz? Ah, Zarmina, menga qattiq siz yurakka zarba bo'ldi. Yurakka. Bu aslida juda yaxshi emas, lekin uyga juda kech boraman ishdan. Lekin oyim, ukalarim, uydagi hamma meni telekran orqali ko'rishadi. Har kun qayerda band bo'lganimni bilishadi, ammo uydagilarimga juda kamroq vaqt ajrataman. Faqat uyga borganimda hamma uxlagan bo'ladi, ertalab turganimda so'rashamiz. Hamma uxlayotgan bo'ladi. Va ishga ketaman. Farishtalar borligiga ishonasizmi? Farishtalar borligiga ham, qorbobo borligiga ham ishonaman. Sizga ham menga o'xshab multfilm tomosha qilish yoqadimi? Albatta. Oilada nechta farzandsizlar? Oilada biz 5 o'g'ilmiz. Akam, men, ukam, yana bitta ukam, yana bitta ukam. Kun davomida oyingizga necha marotaba telefon qilasiz? Oyimga kun davomida har kuni 2-3 marta telefonlashamiz, lekin kun davomida biz ijtimoiy tarmoqlarda Telegramda bir-birimiz bilan gaplashib o'tiramiz, undan tashqari smayliklar yuboramiz. Rahmat. Sizga ham rahmat. Savollarimga to'g'ri javob berganingiz uchun sizga yoqqan bo'lsa yana kelib turing. Menga yoqdi, yana keling. Siz bilan tanishganimdan juda ham xursandman. Marhamat, ularni kuzatib qo'yamiz. Mana shu nuqtada bir narsani aytmoqchiman. MTV Show Kids loyihasi ijodkorlariga chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman. Chunki sizlarni tanlashdi, ayniqsa mana bu boshlovchimizni tanlashdi, juda ham adashmagan. Loyihani tayyorlashdagi butun ijodiy g'oya bir butun hisoblanadi. Sizlarniki yarimta emas, chala emas. Juda ham chiroyli va har doim qoyil qolib kelganman. Ajib do'stlar, sizlar maroq bilan tomosha qilayotganingiz Milliy telekanaldagi MTV Show Kids ko'rsatuv va bizning bugungi mehmonimiz telejurnalist, teleboshlovchi Amirxon Umarov. Ko'rsatuvimizning bosh homiylari Enzinim kiyim markazi va Nutle shirinliklari, yana biri Smart Baby tagliklari.
Endi bolalikka qaytsak-da, hech yana zo'r bo'lmadi bolalikda. Bolalikda qiziqarli voqealar bo'lganmi? Esda qolgan. Ha, kulgulimi bir? Ha. Kulguli voqealar, ha. Bittasi bor, lekin qo'rqinchli-da u. Mayli, ayting, kechqurun bilan uxlamay chiqamiz. Rostdanmi? Bo'ldi, aytaver. Aytaver. Agarda yoqmasa, kesib tashlaysizlar. Kesmaymiz. Bolalik deganda shu narsa esimga kelaveradi, lekin agarda imkoniyat bersanglar, men shu voqea qahramoniga uzr so'ramoqchiman. Men bolaligimda taekwondo sport turiga qatnashganman. Taekwondodan tashqari ushu, boks, futbol, gitara, doira chalishga qatnashganman. Taekwondoga qatnashganimda estafeta bo'ladi bilsanglar. Ha. 4ta o'quvchi yuguradi, ya'ni qaytadi, yuguradi, qaytadi. Xo'sh. Lekin juda ham qo'rqinchli voqea. Men o'sha yugurayotganimda yuzim bu yerga qaragan, to'g'rimdan kelayotgan qizni esa yuzi bu yoq tomonga qaragan. Biz bir-birimizga urilib ketganmiz. Qarab qolib ketgansiz. Meni boshim yorilgan, uni esa jag'lar yo'q. Yirilgan. Voy. Men shunaqa yig'lab baqirgandim. Hozir nima deb yig'lagansiz? U qizni jag'i yorilgandan yo o'zingizniki yorilgan? O'zimnikidan qo'rqib ketgandim. Agarda ana shu qiz, mana shu voqea agarda efirga ketsa, meni kuzatayotgan bo'lsa, eng achinarlisi shifoxonaga borganimizdan keyin birinchi meni boshimni davolashgan, kishgan, undan keyin uni o'qitib turgan. Bu voqeadan juda ham afsusdaman. Agarda siz gentleman bo'lib qizni bolaga yorib beraysizmi? Adashmasam 12-13 yoshimda gentlemanlik haqida menimcha bilmagandim. Mana biz bilamiz-da. Mana biz bilganmiz. Haqiqiy gentleman biz. Ana shu qizdan men uzr so'ramoqchiman. Agarda biz yana uchrashib qolsak, ko'rishib ham uzr so'rardim. Endi men tanimaysizmi hozir? Assalom. Undan tashqari men modellar maktabiga qatnashganman. Bolaligimda kichik model bo'lganman, ya'ni podiumlarda yurib, bolalar shu kiyimlarini ko'rgazma qilardim. Undan tashqari maktab tadbirlari mensiz o'tmasdi. Bundan tashqari maktab o'qituvchilariga ham juda ham ma'qul kelardi, menga ssenariy berish shart emas. Boshuvchilik qil, mavzu mana siz boya aytdingiz, baholarim yaxshi bo'lmagan, yaxshi o'qimaganman dedingiz. Faqat maktab tadbirlarida boshuvchilik qilardim. Faqat shu. Nima tadbir bo'lsa, darsga kirmasdim. Menimcha sizlarda ham hozir shunday bo'lib turadi. Bo'lib turadi, emas, faqat bo'lyapti. Endi ana sanalar aytdinglar. Bola bolaligidan ma'lum deyishadi-ku. Ha. Tushunyapsizmi? Ha. Sizlarni ham kelajagingiz ma'lum, nasib qilsa hozir sevimlisiz, kelajakda bundan da sevimliroq, bundan da balki nafaqat O'zbekistonda, balki O'rta Osiyodagi sevimli teleboshlovchilardan, teleijodkorlardan biri bo'lishingizga ishonaman. Rahmat. Jurnalistlar maktabi haqida gapirsangiz, o'zi bundan asosiy maqsad nima? Yo, jurnalistlar maktabi bu jurnalistikaga qiziqgan 10 yoshdan 25 yoshgacha bo'lgan o'g'il-qizlarning ana shu jurnalistikadan fundamental bilimini oshirish, ya'ni bu sohani o'rgatish, ana shu media sohasidagi eng taniqlilar bilan suhbat qilish, ana shu televideniyada amaliyot sifatida o'tish imkoniyati beriladi. Bizning maktabda juda ham taniqli boshlovchilar, jurnalistlar dars o'tishadi. Ularning safida Jamshid Umrzoqov, O'zbekiston 24 telekanali, Rano Alimova, Sevimli telekanali, O'zbekim Tarunasi radiosi, Shoira Rafboyeva, O'zbekiston tarixi, Sarvar Bahodirov, Sherigam, Yarmiz. Aha, Jahongir Olimov, Sevimli telekanali, Parviz Fattoyev, Rusora G'ofurova, Dilfuza To'xtaxo'jayeva, Hojakbar aka, Nurmuhammad Isroilov, Yoshlar teleradio kanali ovozi, Dildora Yoshlar telekanali. Hammani o'sha yerga olibsiz-da? Hamma o'zim havas qilgan, hurmat qilgan, haqiqatdan ham muxlislari ko'p bo'lgan teleijodkorlarni, jurnalist va boshlovchilarni maktabga taklif qilganman. Ular yosh jurnalistikaga qiziqganlarga dars berishadi. Mana syomka jarayonida bir qiyin vaziyatga tushib qolsangiz, qanday chiqib ketasiz o'sha vaziyatdan? Qiyin vaziyatga tushib qolaman hozirgi paytda ham. Bu o'sha talk show'imda muammo hal etilmasa shu darajada qiynalib ketamanki, asabiylashib, nerv tolalarim bir-biridan uzilib, xullas og'ir ahvolga tushib qolaman. Tasvirga olish jarayoni 1 soatga mo'ljallangan bo'lsa, biz ayrim muammolarni 3 soat ichida ham hal qila olmaymiz. Chunki murojaatchilarimiz
ana shu yechimga rozi bo'lishmaydi. Shu paytda qiynalib qolaman. Bundan tashqari, markaz studiyada ayrim noxush xabarlarni yetkazishga ham majbur bo'lamiz. Boshqalarni xulosa chiqarish va ogohlikka chaqirish maqsadida. Ana shu paytda u xabarlarni eshitib, ochig'i siqilib qolaman. Bundan tashqari, hozir ijodiy uchrashuvdan kelyapman. Markaz studiya va ochiqchasi gaplashamiz dasturlari bu +16 bolalarga ko'rishni tavsiya etmaymiz. Sizlar ham u dasturlarni ko'rishingiz kerak emas. Endi Amirxon aka, hozirgi kunda ijodkor o'zi erishgan obro'si, bir hurmatini, mashhurligini yo'qotib qo'yish hech gap bo'lmay qoldi. To'ppa-to'g'ri. Mana siz ham hammasiga juda yosh erishdingiz. Mana shu obro' e'tiborni bitta qanaqadir oddiy sabab yoki mishmishlarni deb yo'qotib qo'yishdan qo'rqmaysizmi? O'zi shu obro'ni saqlab qolish uchun nima qilish kerak? Qo'rqish kerak. Shuning uchun ham bu yerga kelishdan biroz qo'rqdim. Ko'ryapsizlarmi? Lekin nasib qilsa, men harakat qilaman, har bir loyiha xayrli bo'lishi uchun harakat qilaman. Hattoki o'sha, demak, markaz studiya ochiqchasiga gaplashamizda birovlarni muammosini, o'sha og'irni yechish. Musqaymoq patsida esa biz kitob tarqatyapmiz. Ana shu ko'pchilikdan foydalanib kitob tarqatyapmiz. Ya'ni sizlarga ham tavsiyam, biz televideniya xodimlari birovlarga o'rnak bo'lishimiz, ularga qandaydir xayrli ishlarda bosh bo'lishimiz kerak. Bu dasturga kelganimni yana bir sababi sizlarga, tomoshabinlarga qandaydir bir o'rnak bo'ladigan deyishimiz mumkin yoki bo'lmasa motivatsiya berish uchun keldim deb. Rahmat. Sog' bo'ling. Boya aytdingiz, futbolga borganman, futbolga qiziqasizmi? Futbolga borganman. 1 yil davomida hujumga qo'yishardi. Oxirgi yillar meni darvozabon qilib qo'yishdi. Qarasang, natija yo'q. Qarasang, natija yo'q. Darvozabon sifatida gollarni o'tkazib yuboryapman. Undan keyin futbol stop. Hozir qiziqasizmi futbolga? Futbolga ochig'i o'ynashga qiziqaman, lekin tomosha qilishga yo'q. Ha, bo'l, unda. Tushunarli, demak, bu haqida gaplashmaymiz. Demak, sani ko'rishga o'tamiz. Yo'q, sani ko'rishmas, hali yana savollar bor. Mana shunday muammosi bor insonlarni o'zingiz topasizmi tokshovga yoki kimdirlar yordam beradimi? Agar siz men bilan bir kun davomida yursangiz, ishxonamizga ertalab boraman. My Five mening yurtim telekanaliga ertalab borsangiz, ertalab ko'cha to'la odam, eshik tagida juda ko'p ayollar, kattalar bo'lishadi. Muammoni hal qilamiz deb murojaat bildirgani kelishadi. Bundan tashqari, ijtimoiy tarmoqdagi hamma sahifalarimga murojaatlar keladi. Bundan tashqari, o'sha tadbir, marosimlar bo'yicha shug'ullanadigan ma'mur, administratorim bor. Unga ham faqat muammoli murojaatlar bilan qo'ng'iroq qilishadi. Bundan tashqari, telefon raqamimni ham turli manzillardan bilib olib, SMS'lar murojaat, telefon qilishadi murojaat. Har bir qadamimda menga turli muammolar, murojaatlar bilan yuzlanishadi. Lekin men bundan juda ham xursandman. Imkon qadar harakat qilaman hammasini yechimini topishda, hech bo'lmasa maslahat berishga. Hammasini ham televideniyaga olib chiqib bo'lmaydi, chunki ayrim vaziyatlarda murojaat bildiruvchilarning o'zlari ham aybdor bo'lib qolishadi. Ya'ni o'z huquqlarini bilmagan holatda. Bundan tashqari, ko'pchilik boqimandalikka ham o'rganyapti. Ya'ni menga hamma narsani qilib berishlar kerak, bunga men qilib berishlar kerak. Bu narsada mahalla javobgar. Bu yaxshi emas. Siz, biz so'rashdan ko'ra ko'proq berishni o'rganishimiz kerak. Ayniqsa bolalar, kichkintoylar menga ota-onam bu narsani qilib berish kerak, menga bu narsada yordam berishlar kerak emas. Men ularga nima bera olaman degan savol bilan maktabga borishlar kerak. Hech bo'lmaganda maktabga borib, a'lo baho bilan, hech bo'lmaganda 2 ta 5 baho bilan uyga qaytsangiz, ota-onangiz sizdan rozi bo'lishadi. To'g'ri. Islom 5 baho olib turasizmi o'zi? Olib turasizmi? Har doim olib turaveradi. Sizni hozir tomosha qilayotgan sinfdoshlaringiz aldayapti deb televizorni o'chirib qo'yishlari mumkin. Aytmang, olib turaman, shu ikkini ham ko'p olib turaman lekin. Bir haftada bitta 5 olsam, keyingi hafta umumolmayman. Eh, men sizni juda ham aqlli bola deb o'yladim. Men har doim olaman masalan men. Hazillashyapman. Agar aloch bo'lmaganingizda mana shu studiyaga sizlarni taklif qilisharmidi? Eng avvalo kundaligingizni tekshirishgan, 5 baholarni ko'rib, keyin mana shu kursida o'tiryapsiz, to'g'rimi? Rahbarlar kursisida. Rahmat. Ana endi sizni aktyorlik mahoratingiz sinab ko'ramiz. Aktyorlik mahoratim -2 bahoga teng, oldin aytaman. 5 -5. Hozir ko'ramiz. Ko'ramiz. Hozir oshirib olasiz mahorat. Demak, sahna ko'rinishimiz mavzu shundan iboratki, siz ochiqchasiga gaplashamiz tok shousini boshlovchisiz hayotdagidek. Gap bo'lishi mumkin emas. Buni men
5 baho yuddilayman. Xudo xolasa. Keyin ikkalamiz chiqib kelamiz sahnaga. Aha. Bu yoq improvizatsiya. Gap bo'lishi kerak. Ketib chalvoringlar unda. Assalomu alaykum. Mening yurtim telekanalida ochiqchasi gaplashamiz talk show'si va biz bu yerda ismlar kim edi? Timur. Timur. Islombek va Timur nima uchun kelisha olishmayotganligini aniqlaymiz. Ikkalamiz kelishyapmiz. Aha. Siz bilan kelisha olmayapmiz. Ha, kiyimim yo'q ustimda. Sopping ber. Xo'sh. Timurbekning nima uchun kiyimi yo'q? Bu mavzuga biz oydinlik kiritamiz. Ekspertlarimiz studiyada bor va ulardan ham fikr eshitamiz. Nima uchun Timurbekning kostyum shimlari yo'q? Bu muammoni ota-onasi bilarmikan? Menda ham muammo bor. Xo'sh, qanday? Oyoq kiyimim chirib ketgan. Nima uchun Islom tagidan suv o'tadi? Oyoq kiyimi chirib ketgan. Bunda kim aybdor? Ob-havomi yoki gidrometsentr markazimi? Siz aybdor. Yangi oyoq kiyim olmayman. Nima uchun Islombek va Timurbekning kiyimlari yo'qligida, oyoqlari chirib ketganligida bosh oyoq kiyimimiz chirilganmi, oyog'imiz emas. Pul ber, pul uchun tushun. Pul bering. Kiyim olaman. Bering, pul akeltimos. Muammoning yechimi bor. Islombek va Timurga saxovat peshalari e'tibori kerak. Agarda sizda ko'makdosh bo'lsangiz, quyidagi raqamlarga terminal kartalaringiz orqali pul yuborishingiz mumkin. Yordam bermanglar. O'zlarida pul ko'p. Bermayaptilar. Pul bering bizga. Bering bizga, ye. Pul bering. Shunday kostyum chimlarni olibsiz. Qarang. Aha. Ha, shuni pulga olgansiz. Bizga ham bering, biz sizga o'xshab kiyinib yuraylik. Sizning davomchingizmiz biz. Kelishdik. O'sha men sizlarni moliyaviy yordam haqida ham gaplashamiz. Bundan tashqari men ikkovingizga galstuk podarka qilaman. Galstuk sovg'a qilaman. Galstukni endi sotib kasib olaman. Galstuklarim, Timurbek, oddiy galstuklar emas. Ular buyurtma qilingan. Ipodromdan, ha? Ipodromdan, ha? Yaxshi-yaxshi do'konlardan olingan galstuklar. Bo'ldi. U galstuklarga siz bosh oyoq sarpa qilishingiz ham mumkin. Kimniki u endi, aka u? Muammoni yeching iltimos. Siz har doim muammo yechasiz-ku. Xo'sh, qanday yechim xohlayapsiz? Oyoq kiyim bilan pul bering, yarim-yarim bo'lib bering. Xo'sh, oyoq kiyim ol bering, kiyim ol bering. To'ppa-to'ri, mana mashina bo'lsa ham maylidi. Tusha. Tilla tush qo'ydirish kerak. Yana ovqatimiz yo'q. Bozorchilik qilib bering. Bir ipodromga tushaylik birga. Yana yo bering, bitta mashina tagimizga ol bering. Xo'sh, Lacetti bo'lsa bo'laveradi. Bo'laveradi. Jiguli bo'lsa ham mayli. Orqasida faqat tonirovkasi bo'lsin, ko'rgan. O, deydi-da. Shunga. Xo'pmi? Olib berasizmi? Hozir bo'ldi, ketamiz. Bitta hozir, he, deb ketmaysiz. Bizda bu kabi murojaatlar juda ko'p. Islombek va Timurbekka bosh oyoq sarpo, ovqatlanish uchun taom, avtomobil va katta bir uy kerak. Avtomobil tonirovkasi bilan bo'lsin. Kim bu muammoni bizga hal qilishda yordam bera oladi? Saxovat peshalar e'tiborini shunga qaratamiz. Boqimandalik yaxshi emasmikan? Har qanday muammoni qisqa vaqt ichida hal qilish mumkin, lekin ana shu vaqt davomida insoniyligimizni yo'qotmasligimiz kerak. Biz hali yana ko'rishamiz. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat. E, bo'ldi, chalinglar, chalinglar. Mana sahna ko'rinishimizdan o'tib oldi. Endi bekordan-bekorga aziz yurtdoshlar, biz bunday mavzu olib chiqmadik. Shunday insonlar ham uchrab turadi. Ana shunday insonlar kelganda qanday chiqib ketishni ana bilib oldik. O'rganib oldingiz, endi har doim shunday qilamiz. Ochig'i, bunday murojaatlar bir emas, yuzlab deyishim mumkin. Ming afsuski, jamiyatimizda ana shunday boqimandalikka o'rganib qolganlar bor. Va lekin bu qay darajada kulguli, noto'g'ri ekanligini menimcha mana shu sahna ko'rinishi orqali ayrim tomoshabinlar o'zlari uchun to'g'ri xulosa chiqarishlariga ishonaman. Hamma o'zi uchun harakat qilsa, yaxshi bir orzu, niyat, reja, maqsadni qo'yib, unga erish uchun mehnat, mas'uliyat va maqsadni aniq qo'yib harakat qilsa, unga erishadi. To'ppa-to'g'ri. Endi bu gapingiz bilan nuqta qo'yib qo'ydim, demang, shartimiz bor hali. Yanami? Amirxon aka, shartim shundan iboratki, mana bu qo'lingizga ushlab oling. Mana bu qog'ozlarning ichida shartlar tayyor turibdi. Agar o'sha shartlarni bajara olmasangiz, bir qoshiq to'ldirib, uyda tayyorlangan yogurt tatib ko'rasiz. Agar o'tsangiz, oddiy suv. Bir narsani aytaymi? Ayting.
telekanalimizdagi jiddiy bolalar loyihasiga ijodkorlar har doim o'zingiz chiqing, ishtirok eting deyishadi. Ishtirok etishni xohlamagan bo'lardim, chunki u yerda bolalar og'ir vaziyatga solib qo'yishadi. Lekin baribir mana shunday holatga tushdim. Boshga tushganni ko'z ko'radi. Marhamat, ketdik. Hop, ana, eng yaqini. Baribir oqqa tushsa ham, qorga tushsa ham olarkansiz-ku. Olaman-da. Savol. Savol. Birinchi sen berasan menmi? Ber. Bu narsa insonga 2 marta beriladi. Aha. 3-uchinchisi sotib olinadi. Mantiqiy savol. 2 marta beriladi. Aslida javobi tish. Xo'p, davom etamiz. Oting. Qaysi biri? Qaysi biri? Qaysi biri? Mana shu tegidan oting. Aha. Aha, aytdim. Lekin tegib tushdi, lekin olsak bo'ladi. Mana shu. Yo'q, mana olindi. Mana shu. Vo! Mana bu baklashkani. Aha. 3 marta, 3 marotaba beriladi sizga. Imkoniyat. Otib. Mana shunday tushirib berishingiz kerak. Bilaman, challenge'lar bor-a shunaqa. To'g'ri. Life hack-mi shunaqa. Yaxshisi ko'tarib turganingiz yaxshi. Ha, ha. Ha, ichiga yana tushib ketdik. Bari yaxshi o'tdi. Lekin hech qachon bunday qilmaganman. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda ko'rib qolgan. Qana, ket. Ha. Ket qani. Bismillahirrohmanirrohim. Menga yoqyapti. Ketdik. Ikki! Menga yoqyapti, menga yoqyapti. Ha. Menga yoqdi. Ye, menga yoqdi. Uddala olmadim. Sovg'a. Sovg'a. Mana buni bunday qilib otadi, qarang. Menga yoqyapti, menga yoqdi. O'xshamadi. Qani, marhamat. Bemalol sizga yoqadi. Bemalol. Bemalol. O'ylab o'yimga yeta olmayapman bu yerda. Yaxshi. Qalampir. Qalampir bo'ldi, nima? Suzma. Suzma. Sizga yoqadi. Ana. Voh! Yoqadi. Keyingisi, oxirgisi. Eng oxiri, qiynamaylik, oxirgisi. Quloqlarim yonib ketdi. Ha, yonib ketdi. Aldamang, qizil turdi. Ya, eng yaqini mana bu. Mana shu. Qoyil, sizga quloqingiz qizidimi? Qizidi, lekin yonib ketmaydi. Qizni so'z aytamiz. Aha. Ya'ni, aha. MTV Show Kids. Shu so'zni teskarisiga aytish kerak. 30 sekund vaqt. Vosh 1 2 3 Sidik 4 5 VTM. Bu aytingmiz kim VTM deb qo'y. 10 11 1 12 13 Vosh 14 Skits 18 19 20 21 22 23 Sidik VTM. Yes. Et bo'ldim. Qoyil. Qalay. Gap bo'lishi mumkin emas. Nima gaplar? O'ylaganimchalik emas ekan. O'ylaganimdan yaxshiroq ekan. Gap bo'lishi mumkin emas. Har doimdek ikkovingizga like. Rahmat sizga kelganingiz uchun. Shuning uchun sizga sovg'alar. MTV Show Kids ning va Indirim kiyim markazining maxsus sovg'alarini topshiramiz. Marhamat! Bu kichkina Amirxon. Bolaligimda shunaqa semiz bo'lganmanki, boshim agar stol ustiga tushib qolsa, ko'tarishga kuchim bo'lmagan. Shunday bola bo'lganmanki, podyezdda, avtobusda, xullas farqi yo'q, istagan joyda uxlab qola olganman. Shunday bola bo'lganmanki, uxlab ovqat yeganman. Juda ham semiz, domboq kelishgan bola edim. Tasavvur qilyapman, gapni qara. Semiz, domboq kelishgan bola edim. Kelishgan. Bu mumkin emas. Ochiq sovg'a berishingizni bilmagan ekanman. Katta rahmat. Azizlar, milliydan uzoqlashmang, o'zingizni asrang, omon bo'ling. Xayr. Harakat qiling.